Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuimiz quruqlik suvlari, yer osti suvlari deb nomlanadi. Demak, ushbu mavzu haqida ma'lumotlarni quyidagi adabiyotlar orqali ko'rib chiqamiz va umumiy xulosalar berib o'tamiz. Quruqlikdagi suvlarning umumiy hajmi 85 milyon kilometr kub bo'lib, yer sharidagi umumiy suvning 3.5%ini tashkil etadi. Quruqlikdagi suvlar yer osti va yer usti suvlariga bo'linadi. Yer posti qatlamlari ichida bo'lgan barcha suvlarga yer osti suvlari deyiladi. Ular qattiq, suyuq, bu holatdagi tog' jinslari tarkibida qovoqliklarida uchraydi. Yer osti suvlarining umumiy hajmi 2.23.400.000 kilometr kub bo'lib, dunyo suv zaxirasining 1.7%ini tashkil etadi. Vertikal kesmada yer osti suvlari 3 qatlamga ajratiladi. Bu qatlamlar bir-biridan yoshi, suv almashinuvining sur'ati va kimyoviy tarkibiga ko'ra farqlanadi. Demak, bu yerda yuqori qatlam asosan suvlari yog'inlardan hosil bo'lgan chuchuk suvlar bo'lib, materikning quyi qismiga borgan sari sho'rlashib boradi. Ularda suv almashinuvi sodir bo'lib turadi. Yuqori qatlamdagi yer osti suvlaridan maishiy, kommunal xo'jalikda, sanoat va qishloq xo'jaligida foydalaniladi. O'rta qatlam suvlari qadimdagi suvlardan, ya'ni qadimgi suvlardan iborat bo'lib, ular asta-sekin yangiroq suvlar bilan almashina boradi. Bu qatlamning suvlari asosan minerallashgan bo'lib, suv almashinuvi jarayoni sus bo'ladi. Ularda turli kasalliklarni davolashda foydalanish mumkin. Quyi qatlamning suv almashinuvi hatto geologik davr davomida ham juda sekin ro'y beradi. Bu qatlam suvi juda qadimiy, ko'pincha ko'milib ketgan va yuqori darajada minerallashgan namakobdan, ya'ni sho'rliklardan, minerallardan iborat. Quyi qatlam suvlari tarkibida har xil moddalar, xususan tuz, brom, yod va boshqa elementlar uchraydi. Yer postining suv almashinuvi kuchli ro'y beradigan yuqori qismi o'z navbatida yana 2 qatlamga bo'linadi. Bular aeratsiya qatlami va to'yinish qatlami hisoblanadi. Demak, aeratsiya qatlami atmosfera va yer osti gidrosferasi o'rtasidagi bufer qatlam bo'lib, bu orqali yog'ingarchilik yoki yer osti suvlarining vertikal chizmasi sodir bo'ladi yoki infiltratsiya jarayoni sodir bo'ladi. Litosferadagi suvlar bir-biriga qarama-qarshi quyidagi yo'nalishlarda harakat qiladi. Demak, birinchisi mantiyadan yer yuzasi tomon harakatlanadi. Bunda yer yuzasiga tomon yuvenil, ya'ni yangi suvlar ko'tariladi va ular suv almashinuvi jarayonida birinchi marta ishtirok eta boshlaydi. Ikkinchisi yer yuzasidan yerning ichki qismiga, ya'ni past tomonga suv siljib, suv almashinuvida qatnashadi. Yer postini hosil qilgan jinslar yer osti suvlarining ko'pligi va bu suvlarning harakat sharoitiga qarab bir nechta turlarga ajratiladi. Birinchisi demak kapillyar qovoqli jinslar, ikkinchisi teshikli jinslar, uchinchisi karstli jinslar, to'rtinchisi yoriqli jinslar. Demak, tog' jinslarida yer osti suvlarining harakat tezligini ushbu jadval asosida ko'rishingiz mumkin. Misol uchun suvni juda yaxshi o'tkazadigan tog' jinslar, ya'ni yirik shag'al toshlar dan tashkil topgan tog' jinslarida yer osti suvlari sutkasiga 100 metr harakat qiladi. Va shu ko'rinishda, demak, boshqa tog' jinslarini ham o'sha bir sutka davomida qancha metr ga suv o'tkazishini ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Demak, keyingisi yer osti suvlari joylashishi va to'yinish jihatidan 3 turga bo'linadi. Bular grunt suvlari, ya'ni sizot suvlar, qatlamlar orasidagi suvlar, ya'ni artizan suvlar va mineral termal suvlar. Grunt suvlar yer yuzasiga yaqin qatlamlar orasida suv qatlamlar orasidagi suvlar bo'lib, chuqurligi 30-40 metrga yetadi. Grunt suvlar asosan yog'in, daryo hamda botqoqliklar suvining shimilishi asosida to'yinib turadi. Shu sababli grunt suvlarining joylashishi va chuqurligi yil fasllariga qarab o'zgarib turadi. Demak, ushbu suratda grunt suvlarining joylashishini ko'rishingiz mumkin. Kelib chiqishiga ko'ra yer osti suvlari quyidagi guruhlarga bo'linadi. Ya'ni infiltratsion yoki shimilgan suvlar, ikkinchisi kondensatsion suvlar,
üçüncüsü magmatik yoki yuvenil sular, üçüncüsü sedimentasiya yo'li bilan hosil bo'lgan sular. Infiltrasyon sular asosan yomg'ir va daryo suvlarining yerga shimilishi natijasida hosil bo'ladi va shu suratda aynan mana shu jarayonni ko'rishingiz mumkin. Keyingisi magmatik yoki yuvenil sular, ya'ni magmaning kristallanishi va gazsizlanishi, ya'ni degazatsiya deb nomlanadi, bu natijasida hosil bo'ladi. Keyingi sedimentatsiya yo'li bilan hosil bo'lgan suvlar esa suv havzalarida yotqiziqlarning hosil bo'lish jarayonida shakllanadi. Undan keyingisi kondensatsion suvlar deb nomladik. Tog' jinslarining havo kirliklari tarkibidagi suv bug'larini kondensatsiyalanishi natijasida hosil bo'ladi. Demak, ushbu suratda aynan mana shu kondensatsion suvlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni havo kirliklaridagi bug'larning suvga aylanishi natijasida hosil bo'lgan suvlar kondensatsion suvlar hisoblanadi. Demak, Lebedev Aleksandr Fyodorovich, sovet tuproqshunosi, gidrologi professor, ushbu professor yer osti suvlarining paydo bo'lish haqidagi nazariyani yaratadi. Demak, uning fikriga ko'ra, grunt suvlari sxematik tasviri quyidagicha bo'ladi. Ya'ni birinchisi gigroskopik suvlar, ikkinchisi pardasimon suvlar va uchinchisi gravitatsion suvlar. Demak, agar ekranning chap tomonidagi suratda aynan ana shu tavsifga ko'ra chizma keltirilgan. Demak, hozirgi vaqtda aynan ana shu olimning fikrlari mukammallashtirib, tuproq gruntida suvlarning quyidagi xillariga ajratildi. Demak, ular kimyoviy birikkan suvlar, gigroskopik suvlar, pardasimon suvlar, kapillyar suv, gravitatsion suv, bug'simon yoki kristallizatsion suv yoki qattiq holdagi suvlarga ajratildi. Demak, artizan suvlari 12. asrda Yevropada Fransiyaning Artua provinsiyasida qazilganda o'sha yer osti suvlari favvora bo'lib otilib chiqqan va u Artiliziya qudug'i deb nom olgan qatlamlar orasida suvlar grunt suvidan to'yinib turadi. Ular relyefga bog'liq holda bosimli yoki bosimsiz ko'rinishida bo'lishi mumkin. Demak, artizan quduqlar agar relyef nishab bo'lsa, yer osti suvlari qatlamlar orasida to'planaveradi. Bunday joy agar burg'ulansa, ikki tomondan bo'ladigan bosim ta'sirida yer betiga suv favvora kabi otilib chiqadi. Mineral suvlar yer osti suvlarining bir qismi asosan magmadan ajralib chiqqan suv bug'larining yuqoriga ko'tarilib sovishdan hosil bo'lgan yuvenil, ya'ni yangi suvlardan to'yinib turadi. Bunday yer osti suvlari mineral termal suvlar deb ataladi. Mineral suvlar ancha chuqurdan 2500-3000 metrdan chiqqanligi uchun harorati yuqori bo'ladi, ya'ni 40-70 gradusgacha bo'lishi mumkin. Buloqlar yer osti suvlarining tabiiy yo'l bilan yer yuzasiga oqib chiqishi buloqlar deb nomlanadi. Ovchinnikov tavsiya etgan klassifikatsiyaga ko'ra buloqlar yuza yer osti suvlaridan, grunt suvlaridan va artizan suvlaridan to'yinadigan turlarga ajratiladi. Mazkur klassifikatsiya doimiy muzloq oblast buloqlari, karstli rayon buloqlari va geyzerlar kiritilmagan. Va geyzerlar vaqti-vaqti bilan tabiiy holda otilib chiqadigan issiq va qaynoq suvli buloqlar geyzerlar deb nomlanadi. Geyzerlarning otilib chiqishi bir qarashda vulqon otilishini eslatadi. Geyzer nomi islandcha geyza, ya'ni mavj urmoq so'zidan olingan. Geyzer Islandiyadagi katta geyzerning nomi hisoblanadi. Yer osti suvlarining ahamiyati. Demak, chuchuk yer osti suvlari asosan o'sha xalq iste'molidagi suvlarni yer osti suvlari hisoblanadi va ahamiyat jihatdan bu muhim hisoblanadi. Keyingi termal yer osti suvlari, ya'ni haroratga bog'liq suvlar deyilyapti. Keyingi sanoat ahamiyatiga ega bo'lgan yer osti suvlari, bulardan ko'proq o'sha sanoatda foydalanish mumkin. Keyingisi shifobaxsh suvlar, ya'ni davolaydigan va ichadigan yoki mineral suvlar. Bizga ma'lumki, o'sha davolanish maqsadida ba'zi bir hududlarda shunday shifoxonalar qurilgan va ular aynan o'sha yer osti suvlari yordamida insonlar salomatligini tiklaydi.
Bugünkü mavzumuz kısaca şeylerden ibaret idi. Salamat olun.